Assalomu alaykum. Keling, self study tarifimizdagi qanday ro'yxatga o'tiriladi va onlayn platformamizda qanday foydalanishni ko'rib chiqamiz. Xo'p, demak, onlayn platformaga qanday do'st bo'lsa bo'ladi va darslar qanday kechadi va ularni qanday boshlash mumkin? Bularni hozir bir qisqacha ko'rib chiqamiz. Demak, bu hamda saytimiz bilan sizlarni tanishtirib ketaman. Bu self-study'ga ulaşlangan alohida page, bu yerda o'sha narxlar va to'liq ma'lumotlarga ega bo'lsangiz bo'ladi. Bu yerda sinov dars ro'yxatdan o'tish va admin bilan bog'lanish imkoniyatlari ham mavjud. Buni bemalol saytimizga kirib ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Saytimizning asosiy qismida yana ko'p savollar berilyapti self-study tarif haqida va self-study haqida va undan qanday ro'yxatdan o'tish mumkinligi to'g'risida juda ko'p savollar kelib tug'iladi. Bu saytda nafaqat self-study, balki USM haqida to'liq ma'lumotlarga ega bo'lsangiz bo'ladi. Modullar to'g'risida, umumiy dastur to'g'risida va darslar ketma-ketligi va hokazo batafsil ko'rib chiqsangiz bo'ladi. Va eng muhimi ular uchundir, bu kurs narxlari, ya'ni o'zidan, ya'ni ro'yxatdan o'tsangiz bo'ladi. Onlayn intensiv kurslari, offline kurslar va aytib o'tganimizdek onlayn self-study kurslari. Aytib o'tganimizdek, hozirda chegirma ketyapti self-study tarifimiz uchun. Fevralning oxiriga qadar naqd 30%gacha chegirma e'lon qilganmiz. Bu haqiqatdan USMLE, ya'ni step takerlar uchun USMLE'ni topshirishni maqsad qilmaganlar uchun va umumiy o'zini tibbiyot yo'nalishidagi karyerasini chet el bilan bog'lamoqchi bo'lganlar uchun juda zo'r imkoniyat. Juda, ya'ni narxlar dostupni narxlar. Xo'p, demak, platformaga ro'yxatdan o'tishga keladigan bo'lsak, bizga pochta qoldiriladi. Ro'yxatdan o'tganingizda pochta qoldiriladi va apdatadan keyin sizga o'sha pochtangizga ma'lumot keladi. Va e'tibor bering, pochtangizni berganingizda ishlatadigan, o'zingiz kira oladigan pochta bo'lishi kerak. Demak, hozir bir misol tariqasida ko'rib chiqamiz. Men pochta ochaman. Demak, pochtada sizda ko'rib turganingizdek indoq USMLE'dan xat keladi va ko'rib turganingizda bizga bu yerda USMLE indoqdan xabar keladi. Ya'ni siz deyarli ro'yxatdan o'tdingiz va uni to'liq bitirish uchun shu, ya'ni knopkani bosing. Platformaga yo'naltiradi. Bu platformada o'zimiz uchun, ya'ni shaxsiy akkaunt yaratamiz platforma uchun. Demak, bizdan e'tibor bersangiz, nima ma'lumotlar so'raydi? To'liq ism va parol berishimiz kerak bo'ladi. Deylik, bir qism yozamiz, misol tariqasida. Va o'zingizga qulay parol yozasiz. Masalan, uchun menda shunaqa parol bo'lsin. Demak, I accept the terms of service deymiz va bu hozir asosiy dashboardga yo'naltiradi. Welcome to my site. Bu yerda e'tibor bersangiz, embrologiya menga do'st berilgan va to'liq, undan tashqari yana nima darsliklar bor. Ko'rib turganingizdek, anatomiya, biochemistry, ya'ni general pathology va hokazo, bu yerda ko'plab darslar bor. Darslarni ketma-ketlik bo'yicha, ya'ni do'st berib boriladi. Buni hali dars boshlanishida ham batafsil tushuntiriladi. Bu yerda hozir biz platformani qanaqa ishlatish va umumiy darslarni qanaqa boshlashligini ko'rib o'tamiz. Demak, embriologiyaga kiramiz. Bu yerda ya'ni shunaqa page ochiladi. Ko'rib turganingizdek, chap qo'lda bizda darslar ro'yxati, o'ng qo'lda shu tanlagan darslar ochiladi. Demak, embriologiyada 10 bizda umumiy bu yerda ro'yxat. Demak, bir dars ko'rib chiqamiz. Masalan, fertilization events degan darsimiz, ya'ni birinchi darsimiz ochildi. Va play bosib darslarni birinchi ko'rib boshladik. Kunlik, haftalik, oylik, yillik
Hali buni buni batafsil aytamiz, har bir darsdan keyin sizlarda mana hozir ikkita dars turibdi, sizlarda bir nechta bo'lishi mumkin, har bir mavzudan keyin testlar bo'ladi va hokazo va har bir mavzudan keyin shu testlarni yechib, keyingi mavzuga o'tish tavsiya beriladi. Mahalla yana mentorlarimiz batafsil kun turishadi. Demak, bu sizni asosiy ishlatadigan ya'ni pages bo'ladi. Tepada ahamiyat bersangiz bizlarni ijtimoiy tarmoqlar kim ulanmagan bo'lsa bemalol ulanib, ya'ni doimiy bizdan boxabar, yangiliklardan boxabar bo'lib tursangiz bo'ladi. Yana nima bor? Hop, o'ng pastki qismimizda bizda chat bor. Bu yerda administrator bilan to'g'ridan-to'g'ri, ya'ni dars jarayonida savol tug'ilsa yoki texnik tomonlari bo'lsa, bemalol murojaat qilib savol bersangiz bo'ladi. O'ylayman bu oson, bemalol kirib yani darslarni boshlaysiz, qiyin joyi yo'q, o'ylayman hammaga tushunarli bo'ldi. Savolingizda yana mabodo tug'ilsa bemalol administratorga to'g'ridan to'g'ri savolingizni yo'llab qo'yasiz. O'ylayman hammasi tushunarli bo'ldi, hammaga rahmat, salomat bo'lasizlar.